Ух ты. Bu tovar mashinangiz oynasini yomg'irli kunlarda yomg'irdan himoya qilar ekan. Menimcha, juda ham foydali tovar bo'lsa kerak. Qani, birgalikda sinab ko'ramiz. In questo caso dire proprio che non è una tragedia non andare a cena, farsi solo tu. E separarsi, dire proprio che non è una tragedia. Mi senti. Quando tornerai a casa non sarò lì a romperti. Quando prenderò i O'zgarish yo'q, hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Xo'p, tovarimiz ish bermadi. Endi o'zimizni eskicha usuldan foydalanamiz. Kartoshkani yaxshilab ishqalaymiz mana. Ko'rib turibsizlar, birinchi bo'lib sut joyi quriydi. O'zimizni mahsulot baribir zo'r. Sinovimizni ham tugatib oldik. O'zinglar ko'rganingizdek, bu tovarimiz hech qanaqangi effekt, hech qanaqangi foyda bermadi. Shu sababdan men 5 balldan 1 ball qo'yaman. Pulinglarni yo'qotib, sotib olib o'tirmanglar. Ha, aytgancha, layk bosib esdan chiqmasin.